Tabriklaymiz va nihoyat siz ijaraga arzon xona topdingiz. Uy egasining aytishicha, oldingi kvartirant bedarak yo'qolgan. Bunga qaramay, kvartira shinamgina. Uy egasini hisobga olmasangiz albatta. Qulay yashashingiz uchun oddiy qoidalarga amal qiling. Birinchi qoida: tungi soat 12:00 dan keyin xonangizdan chiqmang. Xonangiz oldida og'ir qadamlarni eshitsangiz, ko'rpani boshingizgacha yoping va nafas olmaslikka harakat qiling. Ikkinchi qoida: agar uy egasi televizordagi vijirlashga qarab pichirlab o'tirgan bo'lsa, hammomda qulflanib oling. Televizor o'chmagunicha u yerdan chiqmang. Uchinchi qoida: kechki soat 8 ga yaqin hammomdan hayvonning ovozi eshitilishi mumkin. Darhol eshikni og'irroq narsa bilan to'sib qo'ying. To'rtinchi qoida: onda-sonda sizning qo'shningiz pirog yoki choy taklif qilib turishi mumkin. Hech qachon bosh tortmang, lekin ularni yemang. Ularni vannani tagiga berkitib qo'ying. Bu harakat tungi hodisalarni 36% ga kamaytiradi. Beshinchi qoida: xonangizga kirganingizda qimirlamay turgan qo'shningizni ko'rsangiz, kvartiradan ketishingiz uchun sizda roppa-rosa 30 soniya vaqtingiz bor. Yangi yashash joyingizga ko'nikib ketasiz degan umiddamiz.